qo'linglardan kelmagan narsani aytib yurishinglar ollohni huzurida yomon deyapti bir o'sha haligi so'zimizni aytamizda endi qiyomatda dajjol deccal chiqar ekan dajjolga iymoni zaif insonlar ergashar ekan desa men iymoni zaiflarni qatorida bo'lmayman -e deb aytadi ba'zi odamlar dajjol maslar chiqsa ergashyapmizu dajjolmas chiqsa biz ergashyapmiz ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni sahobalarini alloh subhanava taolo qur'oni karimda shunday bir kishilar bor ularni namoz o'qishdan zakot berishdan va yaxshi amallardan tijorati to'sib qolmaydi dunyoviy ishlari to'sib qolmaydi deyapti alloh va taolo qur'oni karimda bir necha joyda roziyallohu anhum dedi alloh taolo ulardan rozi bo'ldi deyapti sizman menga ben aytilmadi hali bu sahobalarga olloh taolo ulardan rozi bo'ldi dedi bir savol mana <laughs> shu o'tirgan odamlarimiz qaysi birimiz farzandlarimizga yoki jo'ralarimizga yoki do'stlarimizga biror bir sahobani hayotini o'tirib aytib berdik kimimiz aytib berdik men bugun sizga abu hurayra roziyallohu anhu haqida aytib beraman deb kimimiz aytib berdik fatashabbahu illam takunu mislahum deydi arablarni maqoli ularga o'xshab hayot kechirolmasangiz hayotini o'rganib shularni qatorida yurishlikka ki, harakat qiling dedi shu tarixda o'tgan eng maqtalgan payg'ambarlardan so'ngra sahobalar turadi payg'ambarlardan keyin turadigan navbatdagisi sahobalar shularni biz tarixini o'qimasak o'zimizni hayotimizga kirgizmasak elimizni ichida yurtni ichida birinchi tarqaladigan narsa kazzobchilik yolg'onchilik bo'ladi birinchisi chunki sahobalarni imomi sahobalarni kattasi kim abu bakr siddiq roziyallohu anhu darajasi derecesi, shahidlarni darajasidan yuqori turadi abu bakr siddiq roziyallohu anhuni va ummatni ichidagi siddiqlar ko'p inshaalloh to'g'ri so'z odamlar ko'p siddiqlarni derecesi, darajasi shahidlarni darajasidan yuqori turadi dalil alloh taolo qur'oni karimda ulaika maallazina alayhim minan nabiyyin siddiqin va va solihin karimdadeyapti ana ular dunyo va qiyomatda maan nabiin payg'ambarlar bilan birinchi navbatda va siddiqin to'g'ri so'z inson siddiqlar bilan birga bo'ladi va shuhada deb turib shuhadalarni shahidlarni darajasi siddiqdan pastda turibdi yoki siddiqlarni darajasi shahidlardan yuqorida turibdi tushunyapsizlarmi birodarlar demak sahobalarni hayotlarini o'rganishlik sahobalarni biz bitta sahobani bir yil o'qing qirq yil yashasangiz qirqta sahobani umrini bilib olasiz bir oy o'qing o'zi bir kunda yetadi bir oy o'qib ko'ringchi sahobalarni hayotini ulamolarimizn shunday so'zlari bor <laughs> ulamolarimizni so'zlari e ya'ni insonni iymoniga bu qoida sizlar bir o'rganib olishimiz uchun kerak bo'lgan avval o'zimizga so'ngra sizlarga foydali narsa eng muhim qoidalardan insonni iymoniga kerakli bo'ladigan narsalarni eng muhimi dinda davomiy to'g'ri chiroyli yashashlikni yo'lini eng osoni o'zidan oldin o'tgan insonlarni tarixini o'qishlik yaxshi odamlarni faqatgina demak siz mana bu ma'lumotni o'qiganingizdan keyin sizda bir qalbingizda qanoat paydo bo'ladiki ular shunchalik baxtli bo'lsa ham yegan ichgan taomlari juda ko'p mas ekan biznikiga o'xshab at familiyasi dasturxonni rangi ko'payib ketgan emas ekan degan narsa paydo bo'ladida ozroq narsaga qanoat qilishlikka o'rganasiz siz kasal bo'lganingizda nima qildingiz deb ikkita suhbatlashyapti şey esa aytyaptiki men kasal bo'lganimda alloh taologa istig'for aytdim ajabmaski mana shu kasalligim gunohlarimga kafforat ke bo'lsa dedim shuni siz o'qiganingizdan keyin sizda nima paydo bo'ladi sahobalarga bo'lgan muhabbat hamda o'sha şey, sahobalarni eng afzal insonlagi paydo bo'ladi tarixni o'qimoqchi bo'lsanglar sahobalarni hayotdan boshlanglar o'zimizni tilga tarjima qilingan va bizda berilgan shu tarix kitoblari umuman nima ko'p nima uchun ularni o'qiymiz chunki alloh subhana va taolo qur'oni karimda roziyallohu anhum alloh taolo sahobalardan rozi bo'ldi dedi alloh subhanahu va taolo kimlardan rozi bo'libdi sahobalardan sahobalarni bo'yi o'ttiz metr qirq besh metr bo'lmagan odam alayhissalomga o'xshab siz bilan bizniam bo'yi bir xil bo'lgan uchta to'rtta qo'li bo'lmagan ko'p ish qilgani uchta to'rtta ko'zi beshta oltita quloqlari bo'lmagan hamma o'rinlari bizga o'xshagan bo'lgan hamma joyi kiyimlari minadigan mashina yashaydigan uy bizdan past bo'lgan ulamolar savol berishadi nima uchun sahobalar roziyallohu anhu degan laqabni oldi desa ularni qalbida sahobalarni qalbida alloh taologa bo'lgan muhabbat boshqacha bo'lgan xolos bitta narsa bo'lgan sahobalarni qalbida alloh subhana va taologa bo'lgan muhabbat oliyroq kuchliroq bo'lgan xolos